Farg'ona shahridagi Gulzor mahalla fuqarolar yig'ini nomiga monand gul ekilganu gulzor bo'lmagan manzil. Bu yerdagi ko'p qavatli uylar yonidagi chiqindilar va tartibsiz ko'chalarni ko'rdik. Aholining murojaat xatida chiqindixonadagi yoqimsiz hidlar va uylarning yerto'lasi ariq suvi bilan to'lib toshayotgani haqida aytilgan. Manzilga borib ko'rdik. Chiqindi hidiga o'tirib bo'lmaydi. Tashashyapti, uyni ichigacha musor bo'lib ketyapti. Manchidan qop-qora pashalar uyni ichi birinchi etajda turamiz. Turib bo'lmayapti sassiq hidiga. Hozir tarvuz qovun yo'q, ani oshxonadan ovqatlarni bochkalab olib kelib og'darib ketishyapti. Hech kim qaramaydi man shuni. Shuni bir iloji bo'lsa boshqa joyga olib bir o'yingoh qilib beradimi? Bir narsa qilib beradi, bolalarda o'ynaydigan joy yo'q batta hammasini. Bu yerdagi uylar yonidagi kichik tomorqalarni sug'orish uchun biroz naridagi kanaldan suv keladi deb ariq qazilgan. Quvur ham o'tkazilgan. Ammo bu quvurlar nosozligi sabab ko'chalarga suv tashib chiqib ketyapti. Ko'ryapsiz, mana shu tevadan suv keladi, suv keladi. Men necha marta aytdim, mana shu jektelarga mana shu yerdan suvni chiqarib beringlar, yo bo'lmasam o'zim olib kelib, traktor olib kelib chiqaray, menga kvitansiya yozib beringlar, nimadan qarzdorsiz yo'q deb deb aytdim. Biroq quloq solgan yo'q. Yoz bo'ladi, yoz bo'ladi. Mana shu yerga suv to'lib, pashsha bosib o'tirishda uyimizda iloji bo'lmaydi. Mana shu manzilda tadbirkorlar ham faoliyat olib boradilar. O'quv markazi, sog'lomlashtirish singari faoliyatlar bor. Biroq oynak ochilsa hid kiradi. Tashqariga chiqsa doimiy suv. Ba'zan ko'lmakka aylanadi. Men mana shu joyga ishxona ochganimdan beri mana shu suvni ko'raman. Suv bosib ketadi. Mana ishxonamni oldini ham bosib yotibdi hozir. Hech kim qaramaydi ham bilmadim endi. Bartaraf qiladigan narsani aytmaysizmi o'quvchi bir rasullarga? Mana shu qo'shinlarga ko'pincha aytaman, chunki o'zim boshqa joyda yashaganim uchun, bu ish joyimligi uchun mana shu qo'shinlarga, mana shu domda yashaydigan ayollarga murojaat qilaman. Suvlaring qayerdan keladi, qanday qilib yopiladi bu suv, nimaga qarashmaydi desam, ular ham birta gap gapirishmaydi. Shu 2 yildan beri mana shu masala. Shu masala. Musor. Har doim, har doim mana. Bugun ayniqsa juda ko'payib ketdi. Yana bir muammo bor bu yerda. Ariq suvi mana bu yerga kirib ketyapti. Aholining aytishicha, bu quvur bo'lishi ham mumkin. Nahotki kimlargadir kerak bo'lgan suv bu yerda isrof bo'lib oqaversa, mas'ullarga aytilgan, ammo birortasi yechim izlay demaydi. Boshqaruv servis kompaniyasiga har oy pul to'laymiz, ammo birortasi yerto'lani tozalaylik, uy atroflarini tartibga keltiraylik demaydi. Kelib qarashsin, mana podvallarda ham qarashsin, suv oqib yotibdi. Bijib yotibdi hamma yo'g'i, pashaga to'lib. Ashularda ham o'sha jek qilib berish kerak podvalda. Aytganmisizlar? Aytganmiz, pul yig'ib, hali mushuk kirib o'ladi, hali it kirib o'ladi. O'shalarda ham bomjlarga pul berib 20 ming, 30 mingdan, 100 mingdan dorini olib kelib septirib qo'yamiz o'shaqlarga. Bitta odam qaramaydi batta. Hech kim kelmaydi bag'a. Yo, shirkat nima deyapti hozir? Ha, u bizning ishimiz bas deydi. Bir marta kelib dori sepishmaydi, bir marta kelib yig'ishtirishmaydi. Oxlab berish kerak, maniyatlarda qarab podyezlarda ham sal 1 yilda bir martami, 2 yilda bir martami. 7 yil bo'lgan bo'lsa kelganimga 7 yildan beri bitta odam oxlab qo'ygan yo'q, bitta odam bir narsa ishini qilgan yo'q. Endi yaxshi basda bundaqa xarilar bor, yoshlar bor, bolalar o'ynaydigan joylar bor endi. Hitab o'tiribmiz mana shu nimalarda, hitlarda. Qoidasi bo'yicha chiqindixona ko'p qavatli uylardan 25 metr nariga qurilishi va chiqindi hidlamasligi kerak. Mas'ullar har kuni bu chiqindilarni olib ketishi kerak, ammo fuqarolardan aytishicha 3 kundan beri bu chiqindilar olib ketilmagan. Natijada hidlanib ketgan. Qolmishiga mana sayohatdan pomoy keladi, bozorchada aravachadan olib kelishadi. Mana dom olib keladi musorda. Qondaqa mashinalarda olib kelib to'kishadi mana shu yerga. Ishonasizmi? Aynigimizni ochishi iloji bo'lmaydi. Biz har doim murojaat qilsak, xo'p qilamiz, xo'p qilamiz deb hech kim xalqni nimas tomoniga yon bosmayapti. Shunday qolyapti. Mas'ullarning hammasini xabari bor. Negadir bepisandlik bilan qarashyapti. Fuqarolarning murojaatini eshitishmagan, yechimizlashmagan. Shu sababli ular xat ko'tarib bizga murojaat yo'lladilar. Men raisga ham aytdim, anu jekti xodimlariga aytdim, musor kelganlarga ham aytaman, har doim toza olinglar, shipiringlar. Kechgacha mana shu yerga chiqib vakillab o'tiraman, men ham charchadim. U domdan paket-paket musor o'tadi. Kunda bir marta olib kechadimi? Bir vaqti kelsa bugun 4-chi kunda olishdi. Vaqti kelsa 2 kunlab ham olishmaydi. Vaqti kelsa chala olib ketishadi. A manatini olsa o'nat qoladi. A bir chiroy qilish bir ketmaydi. Yo mana shu yerda xodim qo'yib qo'ymaydiki kunda tozalikka nima qilib turgani.
Mas'ullarni mobil telefoniga birma-bir sim qoqdik. Obodonlashtirish boshqarmasining mas'ul xodimi manzilga yetib keldi. Aytishicha, aholi kichik tomorqasiga suv quyish uchun ariq ochganlar, ammo berkitib qo'ymaydilar. Bu bartaraf etiladi aka. Iloji boricha endi hozir men qanday qilaman aka? Nari domni shirkati bilan, damkomi bilan gaplashaman hozir. Agar suv kerak bo'lsa aka, ariqni olib o'tib suvni bitib beraman. U ham murosa bilan oladi. Shunga meni iltimosim shuki, uni mahalla komitetiga, shirkatlariga obodonlashtirish bilan telefonlashsin. Bizning boshlig'imiz bor. Hajiyev Adilboz opa. Ana shu bilan xabarlashib, mana mahalla komiteti buni fuqaro yoki fuqarosi aytmagan taqdirda ham aka mahalla komitetining kimligini aytsa, suv kerak narsa, pajasta aka, odam beramiz biz. Undan keyin suv kerak bo'lsa, sizlarga murojaat qiling. Bizga murojaat qilish kerak aka. Biz siz olmaslik kerak bo'ladi. Mana tashavvuryapti, mana sizlar kelyapsizlar aka. Maxsus tozalov korxonasi ishchilari katta mashina bilan kelib chiqindilarni tozalashni boshladilar. Aytishlaricha, biz bu manzilga kirishimizdan 2 soat avval ham axlatlarni olib ketishgan. Xo'p, agar olib ketishgan bo'lsa, nega bu yer hamon chiqindi bilan to'lib turibdi? Ular bir kun olmasa, agar mana shu kichkina joy bir kun olmasa qaysi darajada bo'lib ketadi? Hozir bu narsani o'zlari yaxshi bilib turishdi, bu yashaydigan aholi. Nari tomonda olib kelayotganini hisobiga batta 2 soatda ichida to'lib ketadi. Belgilangan vaqt yo'q, olib kelib tashishaveradi. Uning ustiga tashkilotlar bor, olib kelib tashishadi. Yo'l bo'yi obodonchilik, yaqinlik uchun olib kelib tashlaydi. Bir ertadan 7 da olib ketishadigan bo'lsa, qarab tursangiz 2 soat ichida 10 gacha bat to'lib bo'ladi. Mana mashinamiz hozir ketgan bo'lsa 2 marta kelyapti. Mana shu tochkaga 2 marta kelyapti. Boshqa tochkalarga 1 marta olinsa, shu bilan nochta yuradi. Har kuni nochta olinadi. Aholi bu chiqindixona boshqa manzilga ko'chirilishini istaydi. Sababi yozda ham, qishda ham hidi ularga zarar yetkazyapti. Qolaversa turli hasharotlar bilan to'layapti. Yana bitta chiqindi xonamiz bor, bundan ko'ra kattaroq chiqindi xonamiz bor. Bu 200 metr nariyoqda. Aholini o'ziga men bu narsani taklifini berganman. Xo'p, u tomondan chiqindi olib kelishayotgan bo'lsa, sizning domingizni oldiga bu chiqindini yo'qotamiz. Nimaga siz ularni qabul qilyapsiz? Ular kelayotganlarni nimaga qaytarmayapsiz deb men bu narsani ko'p aytganman. Menga qog'oz bilan chiqinglar. Men shu narsani yo'qotaman, beraman. U tomonda rais bilan ham gaplashamiz. Bu tomonga olib o'tishmaydi deb men aytganman. Aslida bu chiqindixona bu yerga noto'g'ri qurilgan. Sababi 2018-yilda tadbirkorga 2 qavatli manzil qurish uchun qaror chiqarilgan. Mablag'i yo'qligi sabab qurilish ishlari cho'zilib kelyapti, ammo ish boshlansa bu yer bo'shatib beriladi. Boshlash kerak. Boshlasa biz mana orqa tomonda katta chiroyli o'ralgan joy bor, o'sha yerga bemalol oborib tashlasin, hozir ham oborib tashlasin. Bundan muammo yo'q. Uzoq kutganimiz boshqaruv servis kompaniyasi rahbari ham yetib keldi. Aytishicha 62A uydagi 2 xonadon egasi to'lovlarni amalga oshiradi xolos, lekin boshqalar ogohlantirishlarga qaramay, ularni vaqtida to'lamay kelyaptilar. Qolganlar to'lamaydi. Mana prezidentimizning qarorlari bilan ogohlantirishlarni ham berdik. Onlayn bu tomonlar tortishlari endi o'zlaridan hadib ham olishib ham charchadik. Biz ham o'zimizga yarasha oila degandek bor. Mana ko'rib turibsizlar o'zlaring. Lekin ko'p qavatli uylarni obodligi va yerto'lalarni tozalatish boshqaruv servis kompaniyasining faoliyatiga kiradi. Ammo obodlikdan darak yo'q. Qolaversa, bu yerlar shahar markazi sanaladi. Aholidan tashqari na mahalla yoki boshqa tozalatish kerakligini aytmagan. O'tlarim endi o'sdi, endi boshlanyapti. Bir boshdan domimiz ko'pligi sababli navbatdan kelinyapmiz. Qanchada bartaraf etilishi mumkin? Buni ertaga yoq tushadi bunga. Ertaga yoq beriladi. Bartaraf qilinadi. Mana bu yerda toz nimalarim, ishchilarim mashinaga kelib ertaga ishda boshlashadi ertalabdan. O'ylaymizki, ko'rsatgan muammolarimizni bartaraf etamiz degan mas'ullar o'z va'dasidan chiqadilar. Mikrofonimizdan qo'rqmasinlar. Faoliyatlarini shunchaki vijdonan amalga oshirsinlar. Ahror Ziyodov, Zafar Ismoilov, Obyektiv informatsion tahliliy dastur uchun.